assalom toshkentliklar, buncha noshukursizlar. Mana Navoiyimizda archadan boshqa ko'ngil ochar joylarimiz bo'lsaydi. 15 ming emas, 20 ming so'm bo'lsa ham berardik. Buncha noshukursizlar Toshkent ahli. Dubayda Burj Khalifa'ga kirishdi-kan. Rossiyada Qizil maydonda yurishdi-kan. Daje Nyu-Yorkda Broadway'ga kirishdi-kan. Butun boshli Hindistonda ham Toj Mahal oldida yurishdi-kan. Lekin Toshkent City'da unaqa emas. Ichkari nafas olish ham pulli qilib qo'yinglar lekin. So'rsoq qaylanadi lekin. Bir ikkita gadoylarni ham tushirib olinglar lekin. Ulardan ham yana normal soqqa kelib qo'yadi lekin. Rahmat demanglar, biznes reja bu. Assalomu alaykum hammaga. Mana biz Qumo arenasini yonidan o'tib ketyapmiz. Archa qilingan bizani yo'ldan hayotda bizni xavf ostiga qo'yib, mana shunaqasi o'tib ketyapmiz. Hech kim hech narsa degani ham yo'q. Bu tarafga yo'lga o'tkazardi, ya'ni mana bu oraliqchadan o'tib, bu tarafga o'tish ham, ya'ni u boshidan boshlab bu boshiga o'tish ham pullik qilib qo'yibdi. Ya'ni mana bu xohlasanglar yo'ldan o'tinglar, xohlamasanglar o'tmanglar, mana ostida bo'lyapti. Ya'ni kirish pullik qilib qo'ygan, tamal ichkarisiga qarshi emasman, lekin mana bu yo'lda pullik qilib qo'yganiga to'g'risi umuman tushunmadim. Qarayman, bu mashin yo'lda odamlarni hayotini xavf ostiga qo'yib, misol uchun biz yoshimiz kattaroq o'tib ketishimiz ham mumkin. Misol uchun yosh bolalik bo'ladigan bo'lsa qanaqa holga tushishini tasavvur qilinglarda. Bola yugurib o'tib ketadigan bo'lsa ham unaqa mashin yo'lga. Endi o'zlar o'sha soqol nima uchun qo'yayotganligini bilmasligi, uchinchidan bu soqol haydiguna virus. Biz bularga qanday chora ko'rishimiz mumkin? Soqol bu payg'ambarlarda bo'lgan, sahobalarda bo'lgan, tog' bilimlarda bo'lgan, olimlarda bo'lgan, Buxoriy, Termiziy, Taja, Amir Timur, Alisher Navoiy. Ishlab qarasa, butun katta buyuk olimlar, buyuk sahobalarda soqol bo'lgan. Shunday ekan, soqol qo'yolmasanglar ham soqolni yomon ko'rib, soqolinglarni gapirmanglar. Chunki sizlar yaxshi ko'rgan mullo xotin qizlar ham bo'ladi.